Abdulmalik ibn Marvon hali xalifa bo'lmasdan turib Basrani ziyoratiga kelgan edi. Shaharga kirdi, qarasa to'rtta oqsoqol hali mo'ylovi chiqmagan bolani orqasida erchib ketyapti. Yosh bola ularning oldiga tushib ketyapti. Abdulmalik bu soqol egalariga uf bo'lsin. Oralarida ularni oldiga tushib yetalab ketayotgan birorta bir ulug'i yo'qmi? Yosh bolani orqasidan ketishyapti-ya dedi. Keyin Iyosga qarab, mensimay, "Ey yigitcha, yoshingiz nechida?" dedi. Iyosning javobini qarang. "Ey amir, Alloh umringizni uzoq qilsin. Orasida Abu Bakr va Umardek sahobalar bor bo'lgan qo'shinga Usomani payg'ambarimiz amir qilganda nechida edi yoshi?" dedi. "Meni yoshim shunda" dedi. Gap yoshda emas. Gap yoshda emas. Aqlda, fahmda, ilmda, farosatda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oxirgi tayinlagan amiri Usoma ibn Zayd 17-18 yashar yigitni Shomga qo'shin bilan chiqarar ekan, amir qildi.